Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun iste'dodli aktyorimiz Yoqub Ahmedovning tavallud topgan kuni. Yoqub Ahmedov 1984 yil 1 avgustda Toshkentda tavallud topgan. Bugun 35 yoshga to'ldi. Aktyor, prodyuser va futbolchi. Aslida bu aktyorimiz futbolchi bo'lgan, lekin futbolda olgan jarohati tufayli futbol olamini tark etgan va o'zini aktyorlikda sinab ko'rgan. Agar sizga ma'lum bo'lsa, Yoqub Ahmedovning ukasi Odil Ahmedov O'zbekiston faxri hisoblanadi. Undan so'ng ham uning ikki ukasi bor. Barchasi futbol bilan mashg'ul. Jarohatdan so'ng esa aktyorimiz o'zini kino olamida sinab ko'rdi va bir nechta filmlarda suratga tushdi. 2012 yil o'g'il, 2013 yil sensiz, 2014 yil ko'rgim keladi bir haftalik xo'jayin, 2015 yil sadoqat, najotimsan, to'qlikka sho'xlikka taqdir o'yini, 2016 yil balon, sevgi va qo'rquv, 2017 yil azragan kabi filmlarda suratga tushgan. Kanalimiz nomidan Yoqub Ahmedovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.